banan tushkunlikka qarshi samarali vositadir banan hattoki chaqaloqlarda ham allergiya bermaydigan meva hisoblanadi suyaklarni mustahkamlaydi bananlar organizmdagi kalsiyni ushlab qoladi bu ayniqsa qahva ichishni yoqtiradiganlar uchun muhimdir chunki qahva organizmdan kalsiyni yuvib chiqaradi ichak mikroflorasini yaxshilaydi banan yeganda asosiy ovqat bilan organizmga tushuvchi uning tarkibidagi fermentlar tufayli ovqat tezroq hazm bo'ladi bu meva ich qotishdan aziyat chekuvchilar uchun juda foydali ularni muntazam ravishda iste'mol qilish sizni bu muammodan xalos etadi jig'ildon qaynashi muammosini bir dona banan bilan bartaraf etish mumkin banan iste'mol qilganda u oshqozon devorlarini o'rab oladi va shu tariqa uni oshqozon shilliq pardasini agressiv moddalar va ozuqadagi kislotalardan saqlaydi bu esa oshqozondagi yaralarning bitishiga va to'qimalarning tez tiklanishiga yordam beradi bu meva tarkibida kaliy moddasi ko'p miqdorda bo'lib jismoniy mashg'ulot bilan muntazam shug'ullanuvchilarga oyoq mushaklari tortishib qolishi holatlarini oldini olishda yordam beradi jismoniy mehnat bilan shug'ullanish oldidan banan iste'mol qilinsa ishingiz unishiga turgan gap banan organizmdagi shakar miqdorini tez ko'tarilishiga yo'l qo'ymaydi va tanadagi quvvat ketmaydi banan ayollar uchun foydali banan tarkibidagi seratin hayz ko'rish davrida ayollarning yomon kayfiyat va yoqimsiz holatlardan xoli bo'lishlariga yordam beradi